G'aflatda qolmang. Taqdirlar, qismatlar belgilanadigan kecha yaqinlashmoqda. Baroat so'zi arab tilida ozod bo'lish, najot topish degan ma'nolarni anglatadi. Bu kechaning baroat, ya'ni najot topish, ozod bo'lish kechasi deya nomlanishiga sabab unda Alloh taoloning rahmati sababli behisob insonlar do'zaxdan najot topadilar. Baroat kechasi qanday kecha? Oysha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ey Oysha, bu kecha qanday kecha ekanini bilasizmi?" dedilar. "Alloh va uning rasuli biluvchiroq," dedim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Bu Sha'bonning 15-inchi kechasidir. Alloh azza va jalla bu kecha o'zining bandalariga rahmat nazari bilan qaraydi va mag'firat so'rovchilarni mag'firat qiladi. Rahim so'rovchilarga rahim qiladi. Dillarda musulmonlarga nisbatan gina, adovat saqlovchi kishilarni qanday bo'lsa shunday holatda qo'yib qo'yadi," dedilar. Bu kechada nimalar sodir bo'ladi? Oysha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: "Bu kechada, Sha'bonning 15-inchi kechasida nimalar bo'lishini bilasizmi?" dedilar. Oysha radhiyallohu anha: "Ya Allohning rasuli, bu kechada nimalar bo'ladi?" dedilar. U zot: "U kechada odam bolalarining bu yilda tug'iladiganlari va bu yilda vafot etadiganlari yoziladi va u kechada ularning amallari ko'tarilib, rizqlari nozil bo'ladi. Bu kecha gunohlar mag'firat qilinadi." Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Alloh taolo Sha'bonning 15-inchi kechasi dunyo osmoniga o'zining sha'niga muvofiq tushadi va Allohga shirk keltirgan hamda qalbida gina qudrat bor kishidan boshqa barchani mag'firat qiladi." Abu Muso Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Alloh taolo Sha'bonning 15-inchi kechasida rahmat nazari bilan qarab, shirk keltiruvchi va qalbida birorta musulmonga nisbatan gina adovat saqlovchi kishilardan boshqa barcha maxluqlarni mag'firat qiladi." Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Sha'bonning 15-inchi kechasi Alloh taolo bandalariga rahmat nazari bilan qaraydi. Ikkita shaxsdan boshqa barchani mag'firat qiladi. Biri ginachi, boshqasi nohaq odam o'ldiruvchi," dedilar. Bu kecha duolar qabul bo'ladi. Usmon ibn Abul As radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Qachon Sha'bonning 15-inchi kechasi bo'lsa, bas Alloh taolo tarafidan bir nido qiluvchi nido qiladi. Birorta mag'firat so'rovchi bormi? Men uni mag'firat qilaman. Biror narsa so'rovchi bormi? Men unga beraman," deydi. Shu vaqtda kim qalbidan so'rasa, unga o'zining sha'niga muvofiq beriladi. Zinokor xotin va mushrikdan boshqa. Bular o'zlarining yomon amallari sababidan Alloh taoloning ne'matidan mahrum bo'lgandirlar. Imom Shofiy rahmatullohi alayh aytadilar: "Bizga shu gap yetdiki, 5 kechada duolar qabul qilinar ekan. Juma kechasi, Idul Adho kechasi, Idul Fitr kechasi, Rajab oyining avvalgi kechasi va Sha'bon oyining 15-inchi kechasi. Bu kecha odamlar do'zaxdan ozod qilinadi." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Jabroil alayhissalom mening oldimga kelib aytdilar: bu Sha'bonning 15-inchi kechasidir. Alloh taolo bu kechada ko'p odamlarni do'zaxdan ozod qiladi. Ularning adadi Kalb qabilasi qo'ylarining junlaridan ham ziyoda bo'ladi. Faqat bu kechada Alloh taologa shirk keltirgan ginachi va qarindoshlik aloqalarini uzuvchi, izorini manmanlik bilan to'pig'idan pastga tushirib yuruvchi, ota-onasiga oq bo'luvchi va xamir ichuvchi kishilarga rahmat nazari bilan qaramaydi." Bu
bu kecha qanday amallarni bajarish lozim? Xufton va bomdod namozini jamoat bilan ado eting. Tavba va istig'for aytishga e'tibor qiling. O'zingiz va barcha ummat uchun xayrli duolar qiling. Toqatingiz yetganicha zikrlar, nafil ibodatlar, Qur'on tilovat qiling. Imkon topsangiz, Sha'bonning 15-chi kuni roza tuting. Ali roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Qachon Sha'bonning 15-chi kechasi bo'lsa, uning kechasini bedor o'tkazinglar. Kunduzining rozasini tutinglar. Chunki o'shanda Alloh quyosh botish paytida dunyo osmoniga tushadi. Va tong otgunicha qani istig'for aytuvchi bormi? Uni mag'firat qilaman. Qani rizq so'rovchi bormi? Unga rizq beraman. Qani baloga uchragan bormi? Unga ofiyat beraman. Qani falon dedilar. Imom Ibn Moja rivoyat. Bu kechani bedor o'tkazganga jannat vojib bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim 5ta kechani bedor o'tkazsa, jannat unga vojib bo'ladi. Tarviya, Arafa, qurbonlik, fitr va Sha'bonning 15-chi kechalaridir. Alloh taolo bu oyda xolis niyatlar ila qiladigan jamiki amallarimizni qabul qilsin. Ramazon oyiga o'zi yetkazsin. O'zi duolarni ijobat qiluvchi va gunohlarni mag'firat qiluvchi zot.